Xullas, bolalar bilan mana bu narsani ko'rsatdim. Nimaligini so'rayapman. Nima bu? Taxmin. Bu anavi qadimgi choy quyadigan. Choy quyadigan. San nima deb o'ylaysan, qizim? Shag'am. Shag'am? Shag'am deb o'ylaysan. Bilmadim, shunaqa chiroqmi deb o'ylaymanda. Topolmayapti nimaligini. Ana. Ha, qaranglar. Nimaga o'xshadi? A, bu olov yoqadigan. Olov yoqadigan. Gazmi? Gaz. Gazmi? Gaz emas. Nima? Gaz, Bu gaz. gaz emas. Gaz. Nima? Anavi o'tin tiqadida, keyin choy qaynatadi o'shanda. O'tin tiqib choy qaynatadigan. Mana, bilishmayapti nimaligini. Gaz. Gaz emas. Ha. Endichi, nimaga o'xshadi? A, bu qadimgi Shag'am. Nima? shag'am. Shag'ammi? Yoritadigan narsa. Yoritadigan narsa. Yoritadigan narsa. Gaz. Gaz. Xullas, va nihoyat mana bunisi ko'ringandan keyin topishdi nimaligini. Sizlar ham borlaringlardan so'rab qo'yinglarchi, nima ekan? Topamikan? Shag'am deding-ku. Shag'am bu nima bu? Ha. Ichida.